Assalomu alaykum, hurmatli Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Men Surxondaryo viloyati Termiz shahridanman. İsmim Quvonov Fatima opa. Men 8 yildan buyon ko'chada yuribman. Biz Termizda portda ishlaganimizda bizga Ustimirov degan shahar hokimi uy bergan edi. Biz 90-yil uyni xususiylashtirib, order kadastr qildik. 2000-ci il ayrım sabablarga göre biz Rossiyaga ketdik. Rossiyadan 5 yıldan keyin qaytib kelib, 2005-da uyga kirib, pasportimni almashtirib ketdim. Biz Rossiyada ishladik. Yana 5 yıldan keyin qaytib kelsam, uyimni eshigi almashtirib, biz tanimaydigan odam yashab o'tirgan ekan xususiy uyimda. Keyin men xo'jayinim bilan Xolimov ochilik qilamiz, kadastrga bordik. Kadastrga borsak bizga boshqa bir sud qarorini ko'rsatdi. O'qib ko'rsak, fuqaro ishlari raisi, sud raisi ayol bizni nomimizdan qalbaki raspiska yozib, chisla oyi yili yo'q. Xo'jayin pasport nomeri ham noto'g'ri yozilgan. 10 mingga sotildi deganda qavs ichiga 1 million deb yozilgan. Xo'jayin nomidan qalbaki qilib O'zbekistonda yo'q odam Rajab Borana 18-ci kvartirada yashaydi deb men Xolmemirov ochildi qo'shnisi bo'laman. Uyni sotganini ko'rganman degan bizda 12 ta kvartira bor, 18-ci kvartira yo'q. Pattakesar mahallasidan mahalla raisi ham qog'oz bergan 18-ci kvartirada yashaydi deb. Bizda umuman 18-ci kvartira yo'q. Keyin sud qarori bilan uyimni boshqa kishiga o'tkazib yuborgan. Keyin men sudga bordim. Men advokat oldim. Muhammadiy Xudayrakani oldim. U kishi ham sud raisi bo'lib pensiyaga chiqqan ekan. Meni to sudgacha hech narsam qolmadi. Tillalarimni hammasini sotib, o'sha Xudayrakiga berdim. Keyin sudga kirdik. Men ishonib edim sudda g'olib chiqaman. Qalbaki sotilgan desam, advokatim ham jim o'tirib chiqdi-da tashqariga. Keyin nima gapirmadingiz Xudayraka desam, bu dedi. 2000 dollar olgan sudyalar o'zi ishing hal bo'lgan deb aytdi. Daje men Xudayrakiga xo'jayimning oxirgi 8 ta tilla tishigacha olib kelib berganman. Ana shunday qilib Surxondaryoda sudda hech haqqat yo'q ekan. 8 yil ko'chada yurib xo'jayimman respublika prokuraturasiga bordik, respublika xalq qabulxonasiga bordik. Keyin xo'jayinim bilan prokuraturaga kelgan edik. Prokuraturada o'sha parchivi bilan o'zing sotgansan deb xo'jayinimga tazyiq o'tkazdi. Keyin xo'jayinim o'sha davlonasi ko'tarilib balansaga bordik. Keyin xo'jayimning ko'zida davlonasi bor ekan, ko'zini operatsiya qilamiz, lekin bir umr ko'rmaydi. Agar qildirmasangiz hozir o'ladi dedi. Men rozi ko'zini operatsiya qildirdim. Keyin ko'rib o'sha yerdan chiqdik. Chiqib yana ukamnikiga bordik. Borganimizdan keyin xo'jayim yaxshi bo'lgandan keyin yana prokuraturadan haqqi taqtarib kelsak, viloyat prokuraturasi ishlaydigan qiz menga baqirib ko'rdi nimaga yetalab yuribsan, o'tirsin uyida dedi. Keyin xo'jayim aytdiki, qizim, men uyim uchun yuribman, o'ynab yurganim yo'q dedi. Yo'q, ketinglar deb haydab soldi. Keyin iskoriga bordik, iskorda vrachlar uyingizga boring dedi. Xo'jayim o'z qo'limda jon berdi. 20-yil 4-aprel kuni jon berdi. Hozir bir o'zim qolganman, yolg'iz ayolman. Mana ko'chada yuraman. Sudlarga boraman. Mana 16-aprel kuni ham sud bo'ldi. Mendan sudyalar uy kimning nomida xususiymi yo'qmi so'ramaydi-da, raspiska yozilgan, podpisi o'xshaydi dedi. Keyin menga viloyat prokuraturasida ishlaydigan Asror Mamarayimov turib, hamma narsa parshib edi, protez bildirdi. 2 marta sudda ham protez bildirdi. U kishiga ham quloq solmaydi. Sudlar yonboshlab ustimdan kulib Erin sotgan ketiverdib delani yopib o'tiribdi. Men Italmazov Altıbaşat bo'ldim, 50-yilda tug'ilganman. Shu domga oldin Tagor ko'chada, Gulshan ko'chada 1B kvartira 2-ga turaman. Men qo'shtarimiz Fatima ochilar bilan bilamanki shu yerda yashab ketganini, birga yashab yashab kengrashib ketganini bilaman. Uyni sotganini bilaman, aniq sotgan yo'q uyni. Uyni sotmay ketdilar. Keyin kim sotgan, qanday qilgan uni bilmayman. Haqiqatda shu yashaganini bilaman. Men Umarova Gulsara. Termiz shahrida istiqomat qilaman. Dugonam Fatima Quvandiqova. Quvanova Fatima.
Hakikaten onlar 2000'ci Rusya'ya gitmişken. Lekin uyunu satmagan. Men 40 yıldan beri bana şunlar bilan bordi keldim duganaman. Uyunu satıp gitmagan, özüm kuzatıp koyganman. Я Волкова Татьяна Александровна, 61-го года рождения, уроженка города Термез. В этой квартире я живу 63-го года. Наша соседка, они с 83-го года здесь жили. Фатима Алик. Да, Фатима. Ой, я фамилию не помню. Алик тоже. И Алик, да. Ну, они, и сын у них, они семейные. Вот. Потом они работали с мужем здесь даже в магазине у нас, магазин был. В магазине работали. Вот. Потом они, надо было уехать им в Россию, да. Они уехали, квартиру не продавали. Голубь Ира была, она заняла вот эту квартиру. В общем, они квартиру уехали, не продавали. Они просто закрыли свой дом. Вот. А потом вот заняли их дом самовольно. И когда уезжала она, эта женщина, она продала. Здравствуйте, я Машарипова Азизмо Абдулаевна, 1952 года рождения, 27 декабря. Живу в этой квартире с 1986 года, май месяц, 19 мая мы сюда переехали. Мы сюда переехали, наши соседи, которые был Халмуминов Ачил, и у него жена Фатима, они здесь уже проживали. Вот. Я работала в то время в переливании крови. Я операционная медсестра. Когда они уезжали, семьей уезжали Халмуминов Ачил и это... Куванова Фатима, они уезжали. Они уезжали вместе с мамой, которая рядом с соседей Таня и Сергей. Вот, они уезжали Тидгалей, уезжали в Россию, с семьей уезжали. И они уехали, оставив квартиру, но квартира не продавалась. Мен қайырға барай президент Шавкат Мирзияев. Şu köçede şunda yürüyorayım mı? O adam mı ki benim? Benim devlet için işle pensiyaya çıkamam portta. Öyü ağamam porttan. Hocayım yıkalam. Öz öyümge bigana bulup, bitti südyanın arkasından öyümge kralmıyım ben. Keyin ben Berge Vilayet'e keldim. Ben öysüzman dedim. Beni hazırca Temir Yolcu mahallasından, vağzaldan, Oğuşajıtadan joy berdi. Oğlum, kelinim, ana şu uydan yaşap oturibmiz. Men qayerga murojaat qilay? Prezidentga men murojaat qilmagan joyim qolmadi. YouTube'ga ham chiqdim, hamma joyga chiqdim. Hech yerdan foyda yo'q. Men insonman-ku, prezident bova. Nimaga haqqat yo'q? Ayniqsa sizga ishonaman. Siz meni ko'chada qoldirmang meni. Iltimos, bova, yoshim 63-da. Oxirida shu o'g'lim, bitta farzandim bor, shu ko'chada qolmasin, o'z uyimga yashayin. Men ham umid bilan farzand o'stirganman. Xo'jayni mana shu haqqat yo'q uchun davlaniya bo'lib, kur bo'lib yashashga intilib, qancha yugursa ham haqqatni topolmay, mana vafot etib ketdi. Haqqat yo'qligidan vafot etib ketdi. Undan ko'ra otib tashlasa mayli edi-ku, qiynalmay o'lardi, kur bo'lmay o'lardi. Ana shunday bo'ldi. Men respublika prokuraturaga borib kelganimdan keyin respublika prokuraturasidan ertalab xo'jayinim vafotidan keyin yana bir marta biron joyga aytsang, biz seni yo'q qilamiz, sen kim bo'lsan deb bir ayol kishi telefon qilib menga rosa qo'rqitdi. O'g'lim ikkalamiz dedi, o'g'lim qo'rqib qoldi, mana hech yerga bormang, o'g'lim qo'rqdi. Men baribir kurashib kelyapman. Mana shunday bosimlarga chidab yashab kelyapman. Yordamingizni kutaman, iltimos. Bir menga ham e'tibor bering.